Mana Lip Motors muammosi tugamayapti. Shu uchun Lip Motors akasi bo'lgan, lekin bundan narxi arzon bo'lgan Dongfeng EP008. Bugun birinchi marta olib keldik Samarqandlik mijozimizga. Avtomobil Lip Motors akasi desam adashmayman, sababi undan ko'ra navorot ko'proq, undan ko'ra aqlliroq. Mana bu xolodilniklari o'zi butun internetda shu bo'lishga ulgurdi. Bunaqa qilasan, bundoq qilasan yuradi. Qara, nimaga yurmayapti bu? Ha, bu mana buni blokda ekan. Mana ketdi yumkan. Ma'mutlari ham mana qaranglar. Buni bundoq Lip Motors qo'lda tushirardinglar, buni bundoq qilsanglar tushadi hozir. Day. Bo'l. Ana, ko'rishingiz uchun mana bundoq qildim, tushdi. Voy, mashallah, mana bosmadim men, o'zi tushadi. O'rtoqlar, kimga qiziq bo'lsa, avtomobilimizni narxi, CIP tashkil narxlarini kommentariyada plus qoldirsanglar, inshaalloh nima qilamiz? Mana rasmga tushaymi ularga. Hozir men rasmga tushdim men. Rasmini ko'ring-chi. Yo, bu yoqda shikrinlarimiz tushgan ekan. Bo'ldi. Shu uchun kimga qiziq bo'lsa, pastda raqamlar qoldiraman, bemalol aloqaga chiqinglar. Inshaalloh 20 kun, maksimum 15 kundan 20 kun ichida yetkazib beramiz. Dongfeng EP008 ikki xil pozitsiyasi bor. Max Ultrasi ikkalasi ham bor. Lip Motors aqlliroq, adashmayman. To'liq video ham chiqadi buni obzori.